Hamaga assalomu alaykum azizlar, Nevrozi O'z kanalimizga xush kelibsizlar. Siz bilan Erkin Salihov. Demak azizlar, juda ham ko'p obunachilarimizdan savollar kelib tushadi. YouTube kanalimizda kommentariyada savollar bilan murojaat qilishadi. Telegram kanalimizda va Nevrozi O'z murojaat uchun raqamimiz bor, bilasizlar. Raqamimizga Telegramdan SMS orqali yoki telefon qilib savollar berishadi insonlarimiz. Ya'ni obunachilarimiz. Juda ham ko'p obunachilarimiz Instagram direktda savollar bilan murojaat qilishadi. Men obunachilarimizning savollariga chambarchas bir 10% 20% lariga javob qaytarishim mumkin. Har biriga javob qaytara olmayman. Mani vaqtim yo'q va savol yozayotgan insonlarning soni ko'p. Men bittaman. Shuning uchun men hammalaringning savollaringni konkretno o'zlaringni Telegramlaringga yoki o'zlaringni kommentariyalaringga ответ tariqasida yoki o'sha direktga yozilgan savollaringga konkretna javob bera olmasligim mumkin. Shuning uchun mana bugun vaqtim bor edi, ertalabki 2 ta konsultatsiyadan keyin tushlik vaqti, abet vaqti, ozroq vaqtim bor edi. Men direktda kommentariyani Telegramda berilgan menga savollarni o'qib chiqib, o'zi bir xulosaga keldimki, top 5 ga ajratdim men obunachilarimizdan tushadigan, eng ko'p tushadigan savollarni top 5 ga ajratdim va yozib oldim. Bugun mana shu top 5, ya'ni eng ko'p menga beriladigan savollarni, 5 ta savolni o'qib eshittirib, men javob beraman. Bu videomiz orqali nafaqat siz, endi mana shu savol bergan insonlar o'z savollaringizga javob olasizlar. Balki men o'ylayman, juda ham ko'p savol bera olmay yurgan insonlar ham o'z savollariga javob topa olishadi. Demak, birinchi savolga o'tamiz. Sizga qanday qilib bog'lansak bo'ladi? Sizni qayerdan topsak bo'ladi? Tel nomeringizni, ya'ni telefon nomeringizni yozib yuboring. Bu bizni birinchi savolimiz. Nima uchun birinchi o'ringa qo'ydim bu savolni? Bu juda ham ayanchli savol. Bu juda ham meni xafa qiladigan savol. Sababi bizni o'sha Nevrozi O'z Telegram kanalimizda kanalga obuna bo'layotgan vaqtingizda yoki o'zi umuman kanalga obuna bo'lganlar, bo'lgan insonlar kanal haqidagi ma'lumotni o'qib ko'rishlari mumkin. Kanal haqida ma'lumot yozilgan yoki opisaniya deb yozilgan. Bu yerda izlanish kerak emas, bu yerda nimandir qidirish kerak emas, qanaqadir silkani ochib ko'rish kerak emas. Hammasi просто на поверхности deydi-ku, hammasi suv ustida. Hammasi ko'rga xassiday qilib yozib qo'yilgan, bizni murojaat uchun raqamimiz, qanday raqamga murojaat qilishimiz haqida. Yoki o'sha YouTube'da kommentariyalarda yozishadi-da, videolarning tagiga kommentariyalarda sizga qanday bog'lansak bo'ladi, sizga qanday telefon qilsak bo'ladi, sizni qayerdan topsak bo'ladi. YouTube kanalimizda O kanali degan joy bor. O'zbek tilida kanal haqida. Kimdir YouTube'ning o'zbekcha versiyasini ko'chirib olgan telefoniga, kimdir ruski versiyasini. O'zbek tilida bo'lsa, sizning YouTube prilojeniyangiz kanal haqida degan joy bor. Ya'ni Nevrozi O'z kanaliga kirganingizda video degan joy bor. Video hozir sizlarga aniq aytaman. Так. Nevrozi O'z YouTube kanaliga kirganimizdan keyin, demak, biz nimani ko'ramiz? O'zi umuman любой YouTube kanalda biz Nevrozi O'z deb yozilgan sarlavhani ko'ramiz. Misol uchun kanalni, o'sha logotipini ko'ramiz va undan keyin pastida главное yozilgan, video yozilgan, playlisti, kanali, obsurdeniya va oxirida O kanali deb yozilgan. Biram ko'rinib turadi. Hech qayerga surish kerak emas bu narsani. Notebookdan kirasmi, televizordan kirasmi, telefondan kirasmi, hammasi prem shu kanalni sarlavhasida, kanalni birinchi betida turibdi. Shu uchun O kanali, kanal haqida degan joyga bossangiz, kanal haqida ma'lumot berilgan, bizni o'sha Telegram kanalimiz, mani shaxsiy Instagram akkauntim haqida ma'lumot qoldirilgan, undan tashqari murojaat uchun telefon raqamlarimiz qoldirilgan, kanalning o'zi faoliyati nima haqida ekanligi, bu kanal sizga qanday yordam bera olishi haqida shu bafurcha ma'lumot berilgan. Shuning uchun insonlarga men nima degan bo'lardim? Hozirroqqina
Kallani ishlatishni o'rganish kerak, ozroqona izlanishni o'rganish kerak. Savol berishdan oldin, kommentariya yozishdan oldin ozroqona to'xtagani izlanib ko'ray, qani qayergadir telefon nomer yozilgan bo'lish kerak-ku. Men ko'rayotgan videoni ochib ko'rishdan oldin rasmchasiga e'tibor qaratmadimmi? Har bitta videomiz tagida psixolog Salihov Erkin Asxatovich murojaat uchun deb telefon raqamlarimiz yozib qoldirilgan. Har bitta videomizni tagiga kichkina harflar bilan yozib qoldirilgan. Endi shu videoni bosishdan oldin biz baribir sarlavhaga e'tibor qaratamiz-ku. Rasm qo'yilgan yoqda sarlavhani o'sha nomi belgilangan o'qib ko'ramiz, rasmga qaraymiz, to'g'rimi? Mana shu joylari juda ham ayanchli albatta. Undan tashqari tel nomeringizni yozib yuboring deb yozishadi. Telefon nomerini qayerga yozib yuborishim mumkin? Har bitta insonga ajal nazarini yozib yubora olmayman. Menga mana shu savolni beradigan insonlar soni juda ham ko'p. Shuning uchun ozroqqina izlaninglar, ozroqqina qaranglar, ozroqqina kallani ishlatishni o'rganinglar. Juda ham hammasi oson. Demak, bu birinchi savol. Birinchi savol nomer ajin savollar bo'yicha, shuning uchun birinchi bo'lib shunga to'xtaldim. Juda ham ko'pchilik inson yozadi, sizga qanday qilib bog'lansak bo'ladi? Sizni qayerdan topsak bo'ladi? Tel nomeringizni yozib yuboring. Meni qidirish kerak emas, meni izlash kerak emas. Menga prosta telefon raqamimga murojaat qilsanglar yoki o'sha telefon qoldirilgan telefon raqamda bizda Telegram yoki WhatsApp bor. Telegram yoki WhatsApp orqali yozib yuborsangiz, keyinchalik, misol uchun, agar men bilan ko'rishish istagida bo'lsangiz yoki haqiqatan men bilan ko'rishingiz kerak bo'lsa, men sizga o'z manzilimni yoki yashayotgan shahrimni aytaman. Avvalambor siz menga через telefon yoki через internet bog'lanishingiz kerak bo'ladi. Shuning uchun agar haqiqatan men sizga kerak ekanman, siz meni telefon raqamimni izlab toping. Kommentariyada sizga javob berish ehtimolimiz juda ham kam. Chunki sizga o'xshab 100-200 ta odam bir kunda kommentariya yozadi. Telefon nomeringizni bering, qanday topsak bo'ladi? Ozroqona kallani ishlatinglar. Bu savolga mana javobim, ozroqona kallani ishlatinglar. Ozroqona ko'zni kattaroq ochinglar va ozroqona o'zlaring uchun, o'zlaringa kerakli bo'lgan informatsiyani topish uchun harakat qilinglar. Ikkinchisi, organizmda bo'ladigan qaysidir shikoyatlar, ya'ni simptomlar yoki iminda manda, misol uchun, savol berayotgan insonlar yoki iminda manda bo'ladigan qanaqadir yomon, yopishqoq fikr xayollar ham, bu ham nevrozdanmi deb savol berishadi. Sizga mana beradigan javobim, men rentgen emasman. Men yesnavidishi, ya'ni folbin, kartadan fol ochadigan yoki his qila oladigan har bitta insonning ovozidan bila yoki uni telefon nomeridan uni muammolarini his qila oladigan telepatik bilan xususiyatlarim yo'q. Men oddiy insonman sizlarga o'xshagan. Men psixologman. Aslini olganda men psixofiziologman. Psixofiziolog deganimda hozir juda ko'pchilik insonlar tushunmasligi mumkin nima deyotganimni. Shuning uchun oddiy tilda men psixologman deb qo'ya qolay. Shuning uchun ko'pchilik menga doktor buva deb telefon qiladi, murojaat qiladi. Doktor, davolang meni, qanday davolaysiz va hokazo. Yo'q, menda unday xususiyatlar yo'q. Biz bilishimiz kerak bo'lgan bitta narsa bu mana savolni o'ziga bir e'tibor qarataylar. Organizmimda, misol uchun, har bitta insonni organizmimda bo'ladigan qaysidir shikoyat simptom yoki iminda manda bo'ladigan fikr xayollar ham bu nevrozdanmi deb savol berishadi menga. Men sizni bilmasam, men sizda nima kechinmalar kechayotganini, organizmingizda qanday holatlar bo'layotganini qayerdan bilay va qanday qilib baho berishim mumkinki bu nevrozdanmi yoki bu boshqa bir kasallik simptomimi? Qanday men sizlarga bu savollaringizga javob beray? Bu savolni javob bera olmayman. Qanaqa qilib javob beraman? Mana misol uchun tasavvur qilinglar. Men vrachman. Men misol uchun terapevtman. Siz menga murojaat qilyapsiz-da, doktor, men misol uchun oyog'im og'riyapti, bu nimadan deb savol beryapsiz menga.
Ben qanday qilib javob beraman? Sizni medkorikdan o'tkazmagan bo'lsam, ben sizi ko'rmagan bo'lsam, haqiqatan sizni sostoyaniyangizni, sizni oyoqlaringizni sostoyaniyasini ko'rmagan bo'lsam, qanday javob berishim mumkin? Yoki men kardiolog bo'ladigan bo'lsam, siz menga telefon qilib, doktor, mening o'sha ko'krak qafasim qisilib, siqilib og'riyapti, bu nima? Bu qanaqa kasallik yoki menda nima holat ro'y beryapti degan savollaringizga to'g'ri keladi. Aslini olganda qisilish, siqilish, tiqilish va hokazo yurakdagi boshqa bir pristuplar yoki boshqa bir kasalliklar bilan ham bog'liq bo'lishi mumkin. Oddiy bizda bo'ladigan vegetativ nervus sistemamiz bilan, ya'ni bizning nevrotik holatimizga ham bog'liq bo'lishi mumkin. Bu savolga javob berishim uchun men sizni o'sha EKG'dan yoki o'zi sertadan o'tkazganimdan keyin men sizga aniq javob berishim mumkin. Shu uchun savolni berishdan oldin ozroqqina o'ylash kerak. Qanday qilib men shu savolni yozayapman? Bu inson meni bilmasa, tanimasa, qayerdan aniq bu inson javob bersinki, menda bo'ladigan holatlar yoki fikr-xayollar aniq nevrozdanmi yoki boshqa narsa. Shu uchun masalaga bu savollaringa hech qachon aniq javob bera olmayman. Qachonki menga bog'lanib, men aytgan medkoriklardan o'tib kelib va men bilan bir soat men bilan bir soat gaplashganlaringdan keyin, shug'ullanganlaringdan keyingina men sizlarga aniq bir qanaqadir tashxis qo'yishim mumkin bo'ladi. Ungacha men bilmay turib sizlarga tashxis qo'ya olmayman. Albatta, juda ham ko'p internetda sizni ikkita shikoyatingizni quloq solib, bo'ldi, sizda nevroz bo'layapti deb sizga shu nevroz borasida qanaqadir informatsiya berishga tayyor bo'lgan insonlar juda ham ko'p. Lekin men o'sha insonlar sirasiga kirmayman, chunki men bu kasb bilan va bu ish bilan 4 kun shug'ullanish niyatim yoki apirjelonni shu podpeshchikka yig'ish niyatim yo'q. Men umrimni oxirigacha shu kasb bilan shug'ullanmoqchiman, o'z ustimda ishlamoqchiman va ko'proq insonlarga yordam bermoqchiman. Shu uchun siz menga aytgan ikkita shikoyatingizdan kelib chiqqan holatda aniq sizda nevroz deb men sizga nevroz borasida materiallar sotish niyatim yo'q. Siz nevrozdamisiz, siz nevrozdamasmisiz yoki sizda bo'ladigan shikoyatlar, sizda bo'ladigan qanaqadir fikr xayollar bu nevroz sabab bo'layaptimi yoki organizmdagi qanaqadir kasallik sabab bo'layaptimi yoki psixikasiga qanaqadir kasallik sabab bo'layaptimi, bunga oydinlik kiritishimiz uchun biz kerakli medkoriklardan o'tib kelishimiz kerak bo'ladi. Qanaqa medkoriklar deb savol berishlaringiz mumkin. Bu savollaringizga men javob qaytarganman. Nevroz.uz Telegram kanalimizda, Nevroz.uz Telegram kanalimizni ssilkasini kim obuna bo'lmagan bo'lsa, bugungi videomiz opisaniyasiga va kommentariyasiga men biriktirib qo'yaman. Bemalol kirib obuna bo'lishlaringiz mumkin bo'ladi. Telegram kanalimizda zakreplyonniy sobshcheniye bor. Shu zakreplyonniy sobshcheniyadan siz qanday medkoriklar o'tishimiz kerak va qadam-qadam qanday harakatlar amalga oshirishimiz kerakligi haqida ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Shu uchun bugungi videomizni ko'rayotgan insonlarga, agar siz Telegram kanalimizda bo'lmasangiz, Telegram kanalimizni ssilkasi orqali kommentariyga kirsangiz ssilka bo'ladi, opisaniyada ham ssilka bo'ladi. Mana shu ssilka orqali Telegram kanalimizga o'tib, obuna bo'lib, o'zingiz uchun kerakli ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Uchinchi savolimiz, nevrozdan qutulsa bo'ladimi o'zi? Qutulganlar bormi? Va qancha vaqtda qutulsak bo'ladi? Juda ham yaxshi ko'raman bu savolni, ajoyib savol. Nevrozdan qutulsa bo'ladimi o'zi? Albatta qutulsa bo'ladi. Chunki nevroz obratimiy rastroystvo deb ataladi. Nevroz bu rastroystvo. Bu nevrotik buzilish. Ya'ni buni qayta tiklasa bo'ladigan muammo. Bu sistema organizmi funksional holati va sistema organizm bilan bizning nervni sistemamiz o'rtasidagi sistemani buzilishi hisoblanadi. Bu buzilishni tiklasak bo'ladi albatta. William Kalen o'z vaqtida nevrozlar obratimiy rastroystvo deb, William Kalen bu katta professor, olim hisoblanadi. O'z vaqtida keltirib bergan bu narsani научный faktlar orqali, ya'ni nevroz bartaraf etsa bo'ladigan buzilish, ya'ni rastroystvo deb keltirib bergan. Ana misol uchun qaraylar, sizlarda appendicit vaspalitsiya qiladi. Appendicit o'sha o'z razmeridan ko'ra kattaradi, vaspalitsiya qiladi, shishadi. Appendicitni kesib olib tashlash bu, ya'ni meditsinada bor narsa. Ya'ni bu ja unaqa bir muammoli narsa emas, yoki sizni milkingizdagi o'sha nerv tolachalari, sizning tishingizning nerv tolachalarida
kasallansa yoki o'sha nerv tolachalariga kanal ochilib qolsa, bu muammoni ya'ni bartaraf etsa bo'ladi. Ya'ni meditsina o'ylab topgan bu narsani va stomatologlarimiz yoki xirurglarimiz misol uchun appendicitni yoki o'sha tishni nerv tomirlarini olib tashlab, davolab, bizni o'sha og'riqlardan xalos qila olishadi. Xuddi shunday nevrozlar ham bu abrativniy rastrostva, ya'ni bartaraf etsa bo'ladigan rastrostva. Bu birinchi savolga javob. Savolni keyingisi, qutulganlar bormi? Albatta, qutulganlar ko'p. Siz bemalol kirib mana YouTube kanalim kommentariyalarini o'qib ko'rishingiz mumkin. Bemalol o'sha jonli efirlarimni Instagramda olib boradigan jonli efirlarimni ko'rishlaringiz mumkin. U yerda yuzlab insonlar mana shu muammodan mani kanalimni ko'rib, men bilan konsultatsiya o'tib yoki mani boshlang'ich kursimni ko'rib emas. Prosta mani videolarimni ko'rib, prosta mani kanalimni obdon kuzatib, men bergan maslahatlarni amaliyotda tatbiq qilib, men olib borayotgan falsafani, filosofiya bilan, falsafa bu qanaqadir sizlarga informatsiya emas. To'rtta rossiyskiy YouTube blogerdan o'rganilgan, rus tilini bilgan uchun to'rtta videoni o'zbek tiliga ko'chirib berilgan informatsiya emas, amani filosofiya, falsafamni bizni nevrozlarimiz hayotiy qaysi sabablarga bog'liq, qanday muammolarga bog'liq ekanligini keltirib berganimni to'g'ri anglab, to'g'ri tushunib, psixoanalizni qo'llagan holatda men berayotgan maslahatlarni o'zini hayotiga bog'lab, o'zini muammolarini topib, o'z muammolariga o'zini e'tiborini o'zgartirgan yoki o'z muammolarini cho'zib yurgan insonlar, bartaraf etgan insonlar albatta nevrozdan qutulib, menga ajoyib o'sha minnatdorchiliklar, tashakkur nomalar yozib yuborishadi. Kommentariyalarni kirib ko'ringlar yoki o'sha Instagram jonli efirlarimda qatnashinglar, unaqa insonlar son mingta. Demak, va qancha vaqtda qutulsak bo'ladi? Bu hali 3-chi savol davom etyapti. Nevrozdan qutulsak bo'ladimi o'zi? Qutulganlar bormi va qancha vaqtda qutulsak bo'ladi? Albatta, har bitta organizm, har bitta inson individualni shaxs hisoblanadi, individualni organizm hisoblanadi. Misol uchun, sport zalga borsangiz, qaysidir insonning o'zi tabiiy o'sha qaddi qomati kelishgan bo'ladi-da, ozroqqina harakat, ozroqqina mehnat uni o'sha qaddi qomatini yanada chiroyli qilib, muskullarini chiroyli qilib, o'zi sirazo natija ko'rsatadi. Kimdadir tabiiy, ya'ni berilgan o'sha tabiiy dannalar bo'lmaydi-da, unda insonlar juda ham ko'p yil va ko'p vaqt mehnat qilish kerak bo'ladi, kerakli natijaga erishish uchun. Shu uchun bu yerda har bitta shaxs, har bitta insonning o'zi oilaviy holati, har bitta insonning o'zining e'tiqodlari, ehtiyojlari bor, har bitta insonning o'zining o'sha motivatsiyasi bor. Qaysidir inson haqiqatdan shu muammodan charchab ketgani uchun berilgan maslahatlarni o'lsam o'ldim, nima bo'lsa bo'ldi deb bajaradi va o'z muammosidan qutuladi. Qaysidir insonlar bu hayotda komfortni yashashga o'rgangan, diskomfort bilan to'qnashishni xohlamaydi, diskomfort his qilishni xohlamaydi va berilgan mashqlarni, berilgan maslahatlarni amaliyotda sinamaydi. Shu uchun aniq men bir informatsiya bera olmayman, misol uchun 1 oy yoki 3 oy yoki 1 yil yoki 10 yil deb aniq bir informatsiya bera olmayman. Hammada har xil kechadi bu. Sizning harakatingizga, sizni mana shu muammoni bartaraf etishga bo'lgan e'tiboringizga, o'z ustingizda ishlashingizga, berilgan upражнениялар, berilgan metodikalar ustida ish olib borishingizga qaratilgan terapiya hisoblanadi. Terapiyalarimiz o'sha 2 yoki 3 etapdan iborat bo'ladi. Birinchi etap bu informirovanie, ya'ni menda o'zi bo'layotgan narsalar nima ekanligini tushunish. Ikkinchi etapimiz bu o'z reflekslarimiz yoki o'z panichiskiy atakalarimiz ustida harakat terapiyasi, ya'ni povezenchiskiy terapiya deydi. Harakat terapiyasini olib borib, o'zimizga mana shu biz borayotgan joylar, bizda bo'layotgan panikalar apasni emas ekanligini, iminni mana shu apasnis bilan biz uchun, ya'ni
o'sha xavf xatar deb o'ylagan joylarimiz bilan, xavf xatar deb o'ylagan o'sha fikr xayollarimiz bilan to'qnash kelib, aslini olganda bu xavf xatar emas ekan deb isbotlab berish, bu ikkinchi etap bo'ladi va uchinchi etap asosiy nevrotik buzilish ustida ish bo'ladi. Asosiy nevrotik buzilishimiz chambarchas bizni hayotimiz bilan, bizni fikrlashimiz bilan, bizni dunyo qarashimiz bilan va bizni o'sha ko'proq e'tiqodlarimiz bilan bog'liq bo'ladi. 4-chi savol yo'tamiz. 4-chi savolimiz ajoyib savol. Juda ham ko'p beriladi bu savollar. Juda ham ko'pchilik insonlar hafsalasi pir bo'lib yozadi menga mana shu savolni. O'qib eshittiraman. YouTube kanallarda videolarni ko'rsak ham, nevroz, VSD, panichistiya ataki mavzularida hamma narsani tushunsak ham, baribir nevroz tugamayapti. Ko'pchilikka yoqib tushdi ha bu savol. Bilaman yoqib tushganini. Nima uchun bunday holat ro'y beradi? Biz avvalambor noto'g'ri tushunamiz. Biz o'ylaymizki, bizda bo'ladigan mana shu simptomlar, vegetasosudistik aktivnost holati, organizmimizda bo'ladigan shikoyatlar yoki simptomlarimiz, bizni panichistik atakalarimiz, bizni fobiyalarimiz, bizni yopishqoq fikrlarimiz va hokazo bu nevroz deb o'ylaymiz. Imminda mana shu mandagi bo'layotgan holatlar nevroz deb o'ylaymiz. Aslini olganda bu unda emas. Bu nevroz holatida uchraydigan ikkilamchi, uchlamchi muammolar. Ya'ni tasavvur qilinglar. Mana koronavirusning simptomlari. Yo'tal, burun bitishi, hid bilmaslik, tam bilmaslik, qo'l oyoqlarda qaqshash, nafas yetmaslik, nafas to'yib ola olmaslik, hammada xavf. Mana koronavirusning simptomlari. Simptomlarni biz davoladik degani 100% bizda koronavirus yo'q degani emas. Millionlab insonlar PCR topshiryapti. Hamma simptomlardan qutulgan, o'zini yaxshi his qiladi, bemalol shaharda harakatlanadi, hid qaytgan, tam qaytgan, shamollash alomatlari ketgan, lekin PCRda положительный test, ya'ni koronavirus bor deb javob chiqyapti. Bu nimadan dalolat beradi? Ya'ni koronavirus bu adenna infeksiya, adenna virus va bu virusni определённый simptomlari bor. Xuddi shunday nevroz chambarchas sizning hayotingiz bilan bog'liq, sizning dunyo qarashingiz bilan, sizning e'tiqodlaringiz bilan, sizning seksual qanaqadir ehtiyojlaringiz bilan, sizning oilaviy qanaqadir ehtiyoj yoki e'tiqodlaringizga borib taqaladigan muammo hisoblanadi. Endi mana shu muammoni o'zgacha proyavleniyalari bor, ya'ni o'zgacha o'sha kuzatiladigan oqibatlari bor. Kimda vegetasosudistik, kimda panichistik, fobichistik, kimda o'sha ipoxondrichistik, kimda obsessivna kompulsivni, ya'ni yopishqoq fikrlar, hammada har xil proyavlyatsiya qiladi bu. Ya'ni nevroz hammada har xil proyavlyatsiya qiladi. Kimdadir постоянно yopishqoq fikrlar, kimdadir постоянно vegetativni aktivnost, kimdadir постоянно ikkilanishlar, постоянно xavotir, kimdadir постоянно panichistik qanaqadir o'sha qo'rquvli holatlar. Bu nevrozni bunday olib qaraganda o'sha nevrozni proyavleniyasi, ya'ni nevroz davrida kuzatiladigan ikkilamchi, uchlamchi muammolar sizda kuzatiladigan. Siz mana shu muammolarni nevroz deb o'ylaysiz va sizga YouTube'da, televideniyada yoki boshqa joylarda beriladigan ma'lumotlar bu nevrozni mana shu ikkilamchi, uchlamchi muammolarini sizga tushuntirib berish, ya'ni informirovat qilish bilan ko'proq insonlar YouTube'da yoki o'sha televideniyada yoki qandaydir kitoblarda mana shu nevrozni ikkilamchi, uchlamchi muammolari bilan sizni tanishtirish bilan o'z faoliyatlarini olib borishadi. Siz o'ylaysiz, men hamma narsani bildim, tushundim, lekin mani nevrozim ketmayapti deysiz. Endi nevrozdan qachon qutulish mumkin? Ya'ni nevroz qachon sizni tinch qo'yishi mumkin? Siz avvalambor nevrozni ikkilamchi, uchlamchi muammolari bilan ishlashni, o'zingizga to'g'ri tushuntirib berishni, panika bo'layotgan joyda o'zingizga to'g'ri
o'zingizga bu holatni, o'zingizda bo'layotgan qo'rquvni to'g'ri tushuntirib bergan holatda bu qo'rquvni to'xtatishga, bu qo'rquvdan qandaydir tezroq xalos bo'lishga urinmasligingiz bu o'sha nevrozni ikkilamchi, uchlamchi, qanaqadir fobichski yoki ipoxondrichski yoki obsessivni fobichski fikr xayollar yoki o'sha organizmda bo'ladigan qanaqadir disfunksional состояние bilan biz to'g'ri ishlashni, to'g'ri yashashni va o'z hayotimizni saqlashga urinmasligimiz bu nevrozni o'sha oqibatlari bilan ishlashni o'rganamiz. Lekin bu degani nevroz tugaydi, nevroz yakunlanadi, boshqa sizda organizmda hech qanday vegetativni holat kuzatilmaydi degani emas. Chunki sizni hayotingizdagi ochiq qolgan so'roqli savollar, ochiq qoladigan qanaqadir o'zingizni tugallanmagan qanaqadir ishlaringiz, erisha olmayotgan qanaqadir ehtiyojlaringiz va hokazo ochiq turadi. Va eminna mana shu sizni hayotingiz bilan bog'liq muammolaringiz ko'mirni yondirib turadi. Ko'mirni yondirib turadi. Ko'mir определённый ravishgacha qizigandan keyin sizda vegetasosudistik, obsessivno-fobichiskiy, ipoxondrichiskiy, panichiskiy har xil o'sha fobichiskiy holatlar kuzatiladi va siz o'ylaysiz, "A, bilet, mana nevrozim qaytib keldi. Mana nevrozim yana boshlandi. Shuncha narsani o'qisam ham, bilsam ham, tushunsam ham bu narsa hech qayerga ketmayapti" deysiz. Muammo shunda. Keyin yana bitta narsa. Ko'pchilik o'ylaydiki, "Men o'z muammolarimni bitta video ko'rsam yoki bitta kitob o'qisam yoki bitta audio podkast eshitsam, men qutulib qolaman" deb o'ylaydi. Yo'q, unaqa emas. Bilasizlar, o'sha kitob sotayotgan magazin tokchalarida, ya'ni prilavkalarda juda ham ko'p magazinlar bor. "Как стать миллионером", qanday millionerlik uchun tam qilishimiz kerak bo'lgan 3 etap, yo bilayotgan tuda suda, Robert Kiyosaki yozgan "Богатый папа, бедный папа", Стив Джобс kitoblari bor, o'zimizda mana Murat Nazarov motivatsionniy videoroliklari bor. Hozir oxirgi vaqtlarda mana ko'proq men kuzatib boryapman, o'sha bizni oilamiz kuzatib borishyapti. Tojikistonlik o'sha millioner tadbirkor Davlatov familiyasi xullas. Mana shu insonni o'sha millionerlik siri qanday qilib biz o'sha uspeshni, ya'ni yaxshi tadbirkor bo'lishimiz, biznesda qanday yutuqlarga erishishimiz mumkinligi, qanday qilib biz o'sha millioner yoki milliarder bo'lishimiz mumkinligi haqida o'z opti bilan va o'z fikrlari bilan o'rtoqlashadi. Lekin nimagadir biz o kitoblarni o'qib, o treninglarni ko'rib millioner yoki milliarder bo'lib ketayotganimiz yo'q, to'g'rimi? To'g'ri. Shuning uchun agar faqat siri o'sha kitobni tokchadan sotib olib, arzimagan pulga, 30-40 ming pulga sotib olib, biz millioner bo'lib ketish sirini o'rganganimizda yer yuzida hamma millioner bo'lardi. Unaqa emas. Men bilasizlarmi, juda ham oddiy formulani aytishim mumkin sizlarga. Nafaqat o'zi biznesda, nafaqat o'zi umuman insonni любой mavzuda muvaffaqiyatga erishish uchun insonni birinchi navbatda ichki motivatsiyasi bo'lishi kerak. Mana shu muvaffaqiyatga erishishni kuchli xohishi bo'lishi kerak. Birinchisi va ikkinchisi harakati bo'lishi kerak. Bugun bir narsa o'rgandimmi, sirozi shu narsani amaliyotda sinab ko'rish. Bugun bir narsa o'rgandimmi, sirozi shuni amaliyotda sinab ko'rish. Bir marta o'xshamadimi, ikkinchi marta, uchinchi marta qilib ko'rish kerak. Ajoyib bir motivatsionniy rolik ko'rganmi? Bir milliarder aytib beryapti o'zini istoriyasini. Ya'ni mana deyapti, mana shu darajagacha yetishimgacha men 560 tami 550 ta biznes qilib ko'rganman deb. O'zi umrim davomida deyapti. Shu bizneslardan 42 tasi hozir mani bizneslarim qatorida bor. Men qilib ko'rganlarni 510 ta, 520 tasi bankrot bilan yakunlangan, shulardan 40 tasi o'z rivojini olib, ya'ni gurkirab ketgan. Bu degani nima degani? Bu degani inson riskavat qilishni, inson o'xshamaganda sirozi qo'l siltab tashlab ketmaslik kerak. Takroran, "Znacht, men qayerdadir noto'g'ri qildim. Znacht, men nimandir noto'g'ri bajardim." Tushunyapsizmi? Ko'pchilik holatlarda bunday bo'ladi. Insonni biz kerakli o'sha qurol-yarog' bilan
kerakli qurollarni olib beramiz, kerakli bilim beramiz, ko'chaga chiqarib yuboramiz. Bo'ldi, sen o'z qo'rquvlaringni yengishing uchun o'sha ko'cha bilan, o'sha diskomfort bilan yuzma-yuz bo'lishing kerak deymiz. İnsan chiqadi, haqiqatan ham o'sha aytganingizdek qildim dedi, davay nima qilsang qil dedim dedi. Bo'ldi, qo'rquv bo'ldi, ozroq terladim, ozroq yuragim tez urdi, ozroq qanaqadir holat bo'ldi, lekin qochmadim. Haqiqatan ham siz aytgandek hech narsa bo'lmadi, keyin naborot bo'shashdim, keyin naborot o'zimni yaxshi his qildim. Malajet. Endi shu narsani 10 marta takrorlaysan deyman. İnsan o'yga boradi-da, nima qilaman? 10 marta oz yurib, diskomfort bo'ldi, men o'rgandim hammasini deydi-da, bu narsani bajarmaya qo'yadi. Bizni reflekslarimizni, eski reflekslarni buzib tashlab, o'rniga yangi refleks kiritishimiz uchun biz одно и то же harakatni ko'p marta qilishimiz kerak. Ya'ni inson qilmaydi, inson vrodi bir tushundim, bo'ldi deydi-da, yuraydi, yuraydi, yuraydi-da va yana qandaydir kun inson o'zini mana shunday yomon his qiladi-da, reflekslar, eski reflekslar uzilmagan, bir marta qilgan harakat bilan biz eski reflekslarni uzib tashlay olmaymiz, buzib tashlay olmaymiz. Eski bizdagi o'sha reflekslar bor-ku, stimul, reaksiya, podkrepleniye. Audio podcast eshitinglar, oxirgi audio podcast Telegram kanalimizda. Stimul, reaksiya, podkrepleniye bor, ya'ni biz bu yo'lni juda ko'p marta bosib o'tganmiz, miyamiz uchun yod bo'lib ketgan bu holat. Ya'ni raz siz o'zingizni yomon his qila boshladingizmi, miya sizga hozir infarkt, hozir insult, hozir yiqilib qolasan, hozir unaqa bo'lib qoladi, hech kim yordam bera olmay qoladi, qoch, hayotingni saqlab qol. Va siz yana shu muammoga tushib qolasizda, yordam bermas ekan, hech narsa bo'ldi, men umrbod kasalman, hech kim menga yordam bera olmaydi, yoki bo'lmasa misol uchun tam menga ergash yordam bera olmaydi, men endi tam Vasyani qidiraman yoki bilay Petyani qidiraman bilay yoki bilay Eshmatni qidiraman, tushunyapsizlarmi? Gap ergashda, Eshmatda, boshqa-boshqada emas. Nevrozni ikkilamchi, uchlamchi muammolarda bu informatsiya, biz hammamiz bir xilmiz bu yoqda. Bu yoqda kimnidir o'sha ustun tomoni yoki kimnidir nimasini ko'rsatish juda ham qiyin masala. Bu yoqda o'zi informatsiya deganda juda ham kam narsa. Ya'ni informatsiya informatsiyani gapirib berish uchun katta bilimga yoki katta talantga ega bo'lish kerak emas. To'g'ri, kimdir hissiyotlar bilan gapirib beradi. Kimdir gapirib bergan vaqtda o'chir ovozingni digisi keladi eshitayotgan odam. Kimdir juda ham zerikarli gapirib beradi. Bu yoqda mana shu tomonlama ozroq kimnidir ustun tomoni bo'lishi mumkin, lekin informatsiya hammasi bir xil. Manda ham, ergashda ham, Eshmatda ham, Toshmatda ham, boshqasida ham. Insonlar ko'pchilik holatda shunday xatoga yo'l qo'yadiki, bugun ergashni ko'radi, ertaga Eshmatni, undan keyin bilay kimnidir qidiradi, qorbobo kelishini qidiradi. Yo'q. Bu mavzuda boshqa yangilik eshita olmaysizlar. Men sizlarga 100% javob beraman. Nevrozni ikkilamchi, uchlamchi muammolari, vegetasasodista distaniya, panika, simptomlar, OKR, fobiya, yobiya, bilet, agorafobiya, kardiofobiya, bu mavzularda boshqa informatsiya eshita olmaysizlar. Bo'ldi, shu. Taqalib qolgan joyi shu. Shuning uchun bas qilinglar, men qandaydir informatsiya eshitamanda, bu informatsiya menga yordam beradi deyishni. Yo'q. Yo'q, sizni harakatingiz bu yoqda birinchi o'ringa chiqadi. Endi bu degani men o'sha siz aytgan harakatlarni amalga oshirdim, hammasi yaxshi, men meni hech qanday shikoyatlar bezovta qilmayapti misol uchun. Bezovta qilsa ham e'tibor bermayapman, menda panikistik atakalar bo'lmayapti, men любой joyda harakatlanayapman, любой joyga bora olayapman deganlaring bu bo'ldi, muammo yakun topdi degani emas. Bu endigina siz nevrozni ikkilamchi va uchlamchi muammolari bilan ishlashni va yashashni o'rgandingiz degan. Tak. Shuning uchun savol yana bir marta keladigan bo'lsa, YouTube kanallarda videolarni ko'rsak ham nevroz, VSD va panika mavzularida hamma narsani tushunsak ham baribir nevroz tugamayapti. Siz ko'rayotgan informatsiyalar bu nevrozni proyavleniyalari, nevroz oqibatlari haqida. Va mana shu oqibatlardan qanday bartaraf bo'lishimiz, bu oqibatlarni qanday o'zimizga to'g'ri tushuntirishimiz haqida berilgan ma'lumotlar. Sizni nevrozingiz chambarcha sizni hayotingiz bilan bog'liq. E'tibor bergansizlarmi? Ko'p psixologlar, ko'p informatorlar informatsiyadan buyog'iga o'tmaydi. Chunki,
haqiqatni ham tan olishni bilishimiz kerak-ku. O'ta olmaydi. Sababi nevroz terapiyasi, boshqa terapiya. Nevrozni proyavleniyalari, nevrozni oqibatlari terapiyasi bu boshqa terapiya. Shuning uchun nevrozni oqibatlaridan xalos bo'lishimiz uchun bizga faqatgina povedenческий harakat kerak bo'ladi. Ya'ni harakat orqali bizga berilgan upravleniyalarni bajarishimiz, o'sha o'zimizga qisqa vaqt berib, mana shu vaqt mobaynida men hammasini bajarib, mana shu muammodan qutulishim kerak degan oldimizga qo'yilgan kuchli motivatsionni maqsad bizga kerak. Ana undan keyin esa nimaga hammasi tugamayapti deb hayron qolmaslik kerak. Undan keyin malakali mutaxassis bilan именно nevroz terapiyasida ishlash kerak. Так, qanday qilib bilsak bo'ladi biz malakali mutaxassisni? Biz malakali mutaxassisga savol berishimiz kerak. Mani nevrozim, mani nevroz terapiyamni qanday olib borasiz? Va qanday nimalarga bog'liq bo'lishi mumkin? Men o'zimni yomon his qilishim va mani mana shunday nevrozga tushib qolishim. Ana shu savolga men o'ylayman juda ham ko'pchilik insonlar sizlarga javob bera olmaydi. Ketdik, oxirgi savolga o'tamiz. Nimaga oxirga yozdim bu savolni? Juda ham yaxshi ko'raman, chunki o'zimga bir vaqtda juda ham ko'p marta berganman bu savolni. Oldingi holatimga qaytarib bera olasizmi? Oldingi holatimga qaytishga bo'lgan ishtiyoq, o'sha nevrozga tushishdan oldingi holatni sevish, o'sha holatga qaytishga bo'lgan ishtiyoq insonlarda juda ham kuchli. Qisqa javob beraman bu savolga. Insonni har o'tgan kuni, insonni har o'tgan haftasi, oyi, yili bu insonga qandaydir tarbiya beradi, insonga qandaydir tajriba beradi, insonga qandaydir o'sha dunyoviy tajriba beradi, insonga qandaydir terapevtik tajriba beradi. O'sha inson ham fizikski, ham tashqi qiyofasi tomonlama, ham psixologikski, har tomonlama o'sha kechagidek bo'la olmaydi. Chunki kecha o'tdi. Siz yangi tajribalar to'pladingiz, yangi dunyo qarashga ega bo'ldingiz, qayerdadir yangi bilimlar oldingiz, qayerdadir o'zingiz uchun muhim bo'lgan hayotiy vaziyatlarni aslini olganda muhim emasligini tushundingiz. Siz uchun o'sha hayotdagi ценностьlar, ya'ni hayotning qadr qimmati o'zgardi. Nimagadir siz o'z fikringizni o'zgartirdingiz. Qandaydir holatlarga nisbatan o'z fikringizni o'zgartirdingiz. Qandaydir insonlarga nisbatan o'z fikringizni o'zgartirdingiz. Shuning uchun kechagi holatga siz qayta olmaysiz yoki nevrozdan oldingi holatga qayta olmaysiz. Lekin siz o'sha holatingizdan ham ko'ra yaxshiroq pog'onaga, yaxshiroq etapga, o'zingizni yaxshiroq variantingizni hosil qilishingiz mumkin bo'ladi. O'zingizni mehnatingiz, o'zingizni harakatingiz, o'zingizni bilmingiz, ya'ni bilimingiz, ilmingiz va o'zingizni o'sha maqsadlaringiz, g'oyalaringiz orqali siz o'zingizni o'sha, ya'ni siz o'zingizni ideal deb bilgan vaqtingizdan ham zo'rroq qilishingiz mumkin. Shuning uchun nevroz aslini olganda ikki xil ta'sir qiladi insonlarga. Kimnidir zo'rroq qiladi, kimnidir naborot onasinikiga tiqib yuboradi. Tushundinglarmi? Zo'rroq bo'lish uchun bizda xohish, istak, harakat, motivatsiya bo'lish kerak. Agar bizda slabiy bo'ladigan bo'lsa, slabiy degani kuchsiz. Yutqazib qo'ysak, sirozi qo'limizni ko'tarib tan berib qo'ysak, o'zimizni o'zgartirishga harakat qilmasak, o'zimiz ustimizda ishlamasak, nevroz bizani yamlamay yutib yuboradi. Bo'ldi. Bundan ortiq menimcha hozir javob berib bo'lmaydi. Eng oxirgi motivatsion qismi, agar hozir bizni mana shu videomizni kuzatadigan insonlar bo'lsa, mana shu oxirgi 5-chi savoldan boshlangan joyini klip makerlar bordir. O'sha telefonda qanaqadir o'sha video programmalarga yaxshi tushunadigan, o'sha kinolarni kerakli joyini qirqib olib, kichkina rolik qilib yuboradigan, internetlarga qo'yib yuboradigan insonlar bo'lsa, mana shu hozir 5-chi savolga bergan javobimmi? Savolni eshittirgan va savolga bergan javobimmi? Kesib olinglar-da
internetdagi tarqatoringlar. Men o'ylayman, bundan ortiq motivatsiya yo'q. Mana shu hozir dannim men o'zi umuman nevrozlar terapiyasida, o'zi umuman insonga beriladigan menimcha eng kuchli motivatsiya endi mana shu 5-savol javobi. Salomat bo'linglar, Salihov Erkin bo'ldi sizlar bilan.